Hoy bola. Hoy bola, ko'zlaringga qara. Ko'zlaringga qara. Sen pala men ketib kirasan, o'zi kirasan, kirasan, davay, kir, kir, kir. Kir, tezlash. Tezlash, tezlash, oyog'ing nasibki yuzing bilasanmi? Tez kir, play marketga. Kirdim, kirdim. Tez pay deyos. Boshga ber. Nima deb? Tez pay. Tezlash, ko'zlash. Nima qiladi bu? Tez pay deb yoz, kachatga. Yozdim. O'rnatishqi, ochish, mana shunday. Registratsiya qil. Registratsiya. Ya, tez kim uydagilar pul jo'nat. Tezlash, uyga pul jo'nat. Paynetam qilsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Ha, rahmat. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan Crash Us TV kanalda, ya'ni yangi Crash Us TV kanalda men Doston Shuhratovich. Do'stlar, bilasizlar, bu kanalda har doim xalq murojaatlari, xalq uchun bo'lgan videolar bo'ladi. Do'stlar, mana shu hozir sizlarga qo'yib beradigan videomni albatta obязательно layk bosib, Telegram, WhatsApp, emailingizga tarqatib, qo'lingizdan kelganicha nechta kommentariy yoza olsangiz, yozing. Agar hech qanaqa fikr bildira olmayman desangiz, videoga hech qanaqa xayolingizga hech qanaqa fikr kelmasa, 1, 2 yoki kanalga nechta obunachi bo'lib, nechinchi bo'lib obuna bo'lganingiz yoki nechinchi layk, nechinchi prosmo o'tirib shularni yozib chiqsangiz ham, videoni ko'tarilishi uchun albatta katta hissangizni qo'shgan bo'lasiz va mana shu bolalarni hozir videoda ko'radigan bolalarni oyligini olishi uchun, ya'niki ularning videosini ko'rib chiqib to'g'ri bu videoni o'zim olmaganman, YouTube o'zidan ko'rib qoldim bu videoni. Ularga jonim achiganligi uchun shuncha halol mehnatlari, birovi qaysidir boyi qo'lida qolib ketmasligi uchun ularni halol mehnati oilasiga, farzandlariga yetib borishligi uchun hissangizni qo'shasizlar degan umiddaman. Mana shu maqsadda videoni qo'yishni hozir o'zimga ep ko'rdim. Shuning uchun do'stlar obязательно layk bosib, videoni tarqatasizlar degan umiddaman. Marhamat, videoni tomosha qilishinglar mumkin. Hozir O'zbekistonda masalan 1 million topishda ham o'zi bo'lmaydi. Mana shu hozirgi kundada chetga chiqmanglar dedi. Chetga chiqsa u chetdan pulni olib kelyapti barot. O'zbekistonni o'zida mana shu deputatlar o'zi odamlarni ahmoq qilib ishonga pulini bermay prezidentimiz ishonga odamlar, deputatlar, odamlar xalq qanday yashash kerak buni? Shunchalik umid qilgandik shu prokuraturalardan bizaga hech qaysi bir yordam bermadi. Biz yoshlar qayga boraylik endi? Chetga chiqaylikmi, Rossiyaga chiqaylikmi, Amerikaga ham, Koreyaga ham, qayerga chiqaylik? Pul topish uchun mana O'zbekistonda yuribmiz. Endi bunday qilib siz ishongan deputatlaringiz bizlarga pul bermay, xalqni aldab, bizlar shunday shuncha qora ko'z uylarni tashlab shu yoqqa borib ishladi, lekin pulini bermadi. Iltimos qilaman, sizdan mana shu 13 ta balani pulini sizdan boshqa hech kim olib bera olmayapti. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti, hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Biz shu 4 yildan beri issiqxona qurib kelmoqdamiz. Biz Navoiy viloyati Xatirch tumanidan. Shu yilning 2019-yilning 28-iyun sanasi shu Xorazm viloyati Xiva shahariga issiqxona qurgani bordik. 13 kishi biz borganimizda shu Bozorqum Ro'zmetov Jamshid ismli issiqxona qurdiruvchi deputat Bozorqum bilan dagovorni qildik, issiqxonasini 2 oy davomida qurib berdik, qurib bitkazib 30 avgustda biz ishni bo'ldik. Tugatganimizda bizga aytishdiki, bor qayerga borsang bor, kimga borib aytsang ayt, pulingni bermayman, qolgan 58 millionga dagovor bo'lgan o'zi olibchi, 29 millionni olganmiz. 29 millionni bermay bizni ahmoq qilib sarson sargardon qilib yuribdi. Biz bu borada ichki ishlarga ham prokuraturaga ham bordik, bormagan joyimiz qolmadi. Mana shu 3 oy davomida biz hamma joyga borib, hammadan yordam so'rab nima qilib yuribmiz, bizga hech kim yordam bermayapti. Fuqarolik sudiga ham bordik, hattoki topshirdik, ishimizni qaytarib yubordi bizani. Oxir oqibat mana shu bloger akalarimizdan iltimos qildik, sizga murojaat qilishdi. Nima qildik o'zimizga? 28-iyun kuni Xorazmga bordinglar? Shunday, ha. 58 millionga dagovor qildinglar. Ha, 58 millionga dagovor bo'lgandan keyin u odam o'zi kim bo'lishlaydi? Qayerdan bildinglar sizlar unaqa ish qilishini? Necha gektar joyiga sizlar teplitsa qurdinglar? 2 gektar joyiga teplitsa qurib berdik. Bu deputat bu ishlashini biz yerda o'zi bilan masalan 2 oy davomida yurdik, nima qildik bildik hammasini. U Bozorqum Shukrona bozor rahbari shu Ro'zmetov Jamshid ismli. Qayerda joylashgan Shukrona bozori? Xiva shahrida, Xorazm viloyati Xiva shahrida. Gulshan 2 mahallasida joylashgan. Gulshan 2 mahallasida joylashgan. Shunday. Ham deputat, ham bozor. Ha, shunday. 58 millionga dagovor qildingiz. Ha, 58 millionga dagovor qildik. 2 oy mobaynida necha kishi ishladi sizlar bilan birga?
13 kişi bize işledi yanmamız, 13 kişi var bu. İlk köy mobanda 13 kişiye 58 milyon pul veriliş kerek. Veriliş kerek bugün. 29 milyon verdi. Şunda ya, 29 milyonu nümadı bende aldıp gelmek hazır künge kadar. Men iş bir kişiye bergenme iş başkaruvchimga. O iş başkaruvchisi bilan bize dogovor qilmaganmiz. Bize bozor qimdi o'sha Jamish Ro'zmetov Jamish tog'an o'zi bilan dogovor qilganmiz hammasini. Shu bizni tushunga berganman deb ahmoq qilib shetib aldab, sarson qilib yuribdi. Endi hozir Navoiydan necha marta qatnadinglar ana shu pulni ola olamiz deb umid bilan. 5 marta borib keldik mana shu 13 kishi, 13 kishi ha. Endi 13 kişi borib kelgan ham premyer necha puldan ketdi endi? Har bir borib kelishimizga 1.5 2 milliondan ketyapti. 20 10 million pul yo'q qilib bo'ldi. Shunday ha. 10 million pulni nima qilib bo'ldi bu? U bozordan Jamshid nimasinlar? Jamshid ha. Ro'zmetov. Yoshlari nechida? Yoshlari 50 yoshlar atrofida shunday. 29 58 million 13 kishiga necha puldan tushish kerak endi premyer? Shu 4.5 millionlardan shunday tushadi. Ha. Sizlar mana Navoiy viloyati Xatirchi tumanidan shuncha joyga bordinglar, shu Rossiyaga borib, shu ishlamaylik deb o'zimiz O'zbekistondan. O'zbekistonimiz gullab yashasin deb teplitsalar qurib kelmoqda. 4 yil mobaynida qurib kelyapti. Lekin sizlarni mana shu deputat odam haligacha hozirgacha mana 2-3 oy mobaynida uxlatib kelmoqda. Ha, aldab, yolg'ondan. Fuqarolik sudiga borganlaringizda nima deb murojaat oldinglar? Fuqarolik sudiga bordik, biz bojlarini to'ladik, hamma narsasini. Keyin 1%ini to'lashga bizda pul bo'lmay qoldi o'sha paytda. 1% necha pul bo'ladi endi? 300 ming so'm to'lashga. Nima bo'lmay qolgandan keyin o'sha 1%ini to'lamagansan deb qaytarib yubordi ishimizni. U kuni pochtadan keldi pochta orqali. Bundan oldin necha pul to'lagandingiz o'sha? Bundan oldin 940 ming shunday to'lagan. 940 mingni qaytarib bermadi fuqarolik. Yo'q. Kiftansalar ham mas turibdan mana sizlar. Nimaga endi fuqarolik sudi sizlarni murojaat qabul qilgandan keyin birdan yechim topib bermasdan yana 300 ming so'rashgani o'qildi. Pulni foizini to'lamagansan dedi. Davlat bojini to'lamagansan dedi. Biz ham o'sha paytda iltimosnoma yozdik fuqarolik sudiga. Shu bizda hozir pul yo'q. Shu dogovor qilgan odamimiz bizni jabrlanuvchi. O'shandan olishingizni iltimos qilamiz, yozib berganmiz biz. O'sha pulni qolgan davlat bojini qismi. O'sha dogovor qilgan odamlaringiz kimga berdim, kimdan olasan deb endi gapni aylantiraman. Ish boshqaruvchim O'tkir ismli shaxsga shunga berdim deb bizni aldab, ahmoq qilyapti. Biz u O'tkir bilan gaplashmaganmiz. O'sha bozor qimda o'zi bilan gaplashganmiz biz. Dogovorni o'sha qilgan. O'sha dogovor tilxat, hamma dokumentlar bormi o'zlaringizda? Ha, dokumentlari bor. Tilxat yozib olgansiz 58 millionga dogovor qildirdingiz. Shunday. Shunday, ha. Hozir kunda sizlar shu qurib bitkargan tepliksa ish faoliyatini olib boryapti. Ish faoliyatini olib borayotgan bo'lsa kerak. Biz o'zi faqat metal konstruksiyasi bilan salafanni qilib berganmiz. Bu boshqa ichidagi ishlarini o'yinni qildirganmi yo'qmi bilmadik biz. Endi premyerda mana shu 2 gektar yerga mana shu sizlar metal konstruksiya qildik deyapti sizlarga. Qanchalik xarajat qilgan o'sha odam o'zi? 2 Menimcha shu bir 10 milliardlar qilgan u. 10 milliard puli bor odam sizlarni 59 millionlaringizni 29 millionlaringizni 3 oydan beri aldab kelmoqda. Ha, aldab ahmoq qilib shunday sarson sargardon yuribmiz-da shunday. Fuqarolik sudida mana ichki ishlarga murojaat qildik, prokuraturaga murojaat qildik deyapsiz. Nima deb o'ylaysiz? Qandaydir til biriktirish bormi? Bo'lishi mumkin, ha, bor. Bu aniq u. Bizga chunki bu ichki ishlarga ham bordik, prokuraturaga ham bordik. Hammasi bilan duchlashtirdi, boshqa qildi, hech qanaqa yechim qilib berolmadi bizga. Bizani xayr ahmoqni bir haftani ichida seni pulingni olasan, biz bir yechim qilib beramiz deb ichki ishlar ham aytdi, bu prokuratura ham aytdi, hammasi aytdi, lekin amalga oshmadi baribir. Men xayr xudoy shu 11 ta balani jo'natib yuborib 2 kishi qoldik biz, hech qanaqa ish qo'limizdan kelmadi. Fuqaro sudga topshirdik-da qaytib keldik, keyin 3-4 marta yana bordik balla bilan, baribir foydasi bo'lmadi. Oxiri fuqaro sudga ham qaytarib yuborib, bu kuni pochtadan biz ana hujjatlarimizni oldik. Ichki ishlar xodimlari nima degani? Ichki ishlar xodimlari hech qanaqa bir yechim topib berilmayapti. U Jamshid masalan chaqirsa kelmaydi. Bu bo'yna O'tkir ham kelmaydi, hech qaysi kelmaydi. Biz shunday boramiz. 2 kundan keyinki, 3 kundan keyinki ana shu gaplar. Men 29 oktyabr kuni respublika prokuraturasiga telefon qildim 10:07 ga. U aytdiki,
13 noyabr kuni sizga o'zi javob xati boradi. Mana 13 bugun 16 chisla. 16 bo'ldi ham hali javob xati kelgani. Kecha telefon qildim, bir oy ichida ishingizni ko'rib chiqamiz deb endi. 13 noyabr kuni javob xati kelish kerak edi. Bizga endi hozir aytayap, bir oy ichida ishingizni ko'rib chiqamiz. Konechno uni arosi aloqasi bitdi. Hammasi yo'q. Hozir yo'q. Xorazm prokuraturasiga murojaat qildim. Respublika. Respublikaga telefon qildim. Respublika u yoqqa aytgan. Prokuraturaga. Ular ishni ko'rib chiqyapmiz deb kecha aytayapti. Hal bir oy davomida ko'rib chiqaygan. O'zi ishlaganimizga 3 oy bo'ldi. 3 oydan ham oshib ketdi. Bular bizning uyga kelib o'tiribdi endi. Bu yerda hozir endi brigadirsiz sizda, to'g'rimi? Shunday. Hozir mana baribir mana shu ish boshqaruvchisiz siz, lekin mana shu 13 ta o'zingiz odamlaringiz baribir sizga ishonib yana ya hozir mana ko'rib turibsiz, yangi teplitsa qurilish jarayonidan keldik, to'g'rimi? Baribir siz bilan ish faoliyatini olib bormoqda, to'g'rimi? Ya bular ko'rdi masalan hamma narsani o'sha yerda. Bu qanday chopdik masalan, hozir ham chopib yuribdi. Yoqa boramiz, bu prokuraturaga boramiz. Hech qanaqa yechim yo'q. Hammasi ko'rib, men ishonib shu nima qilib o'tiribdi. Lekin hali umidimizni uzganmiz yo'q. Shu masalan, siz uzmaysiz 30 million pulni. Qanday topasiz? Mana shu, hozir O'zbekistonda masalan 1 million topishda ham o'zi bo'lmaydi. Mana shu hozirgi kunda-da. Chetga chiqmanglar dedi. Chetga chiqsa, u chetdan pulni olib kelyapti mana. O'zbekistonda o'zida mana shu deputatlar o'zini odamlarni ahmoq qilib, pulini bermay, prezidentimiz ishongan odamlar, deputatlar, odamlar, xalq qanday yashash kerak buni? Bu ikki kishi qoldik, keyin 11 ta bilan jo'natganimizdan keyin ichki ishlar bo'limi, prokuratura, fuqarolik sudi 10 kundan ziyod sarson bo'lib ketdi. Va'da beraman, faqat va nachalnikdan o'zi bilan gaplashdik. Tak yosh ulusi bor ekan prokuror. Uni o'zim bilan faqat va'da quruq va'da, bir hafta sabr qilinglar, biz sizga olib beramiz deb tamom. Shu bilan janjal ketdi. Hech qanaqa bir o'zgarish bo'lmadi-da ishimizda. Hech bir yordamim bergan yo'q, hech qaysi boshqa ham qilgan. Hech qaysi plusga qarab sudramay, to'liqcha minusga tortadilar. Buni tanish bilishlar. Xuddi shu qarorsizlar. Natija yo'q, natija kerak. Bir kichik masala bilan bir ikkalasini birlashtirib, bir hangamasini qilib, misol uchun oldi berdi bo'lsa o'rtasida bir tomonga ketsa bo'ladi. O'sha narsa ham bo'lmaydi. Yo'q, u ular oldi berisi bo'ladimi, boshqa narsa usta, ha, ustani baribir hamma ota-bobolarimiz rozi qilib kelgan. Shunday. Ota-bobolarimiz endi to'g'ri gap, ota-bobolarimiz endi o'sha eskidan ham aytgan, hozir ham aytadi, ustani peshona teri, peshona teridan qotmasdan haqqini uz degan. Na, shuni sarson bo'lgan 3 oydan beri sarson bo'lib yugururib ham endi olmaniki kanishni alam qiladi, halol mehnat orqasidan. Bizlar misol uchun ulardan ziyod pul so'ramayapti. Biz o'zimizda ishlagan haqimiz, ish haqimiz so'raydi. Endi u bizlar qurib beradigan material o'sha issiqxonani oldida bizlar oladigan pul hech narsa emasda ular uchun. O'shanda katta 10 milliardga aytdik, hozir aytamiz, 10 milliard xarajat qilib issiqxona quryapti, lekin qandaydir 29 million, 30 million puldi ustolar issiqxonani qiyapti. Shunday, ha. Bir kun bozordan tushgan pulga bizlar 3 marta ishlaganimiz zo'radi. Ha, shunday. Uyun, iyul oylarda ayni issiq sarada. Jazirama issiqda. Xorazm issig'i o'zimizdan ham issiq ekan. Shunga chidab, mehnat qilish kerak. Oylamizni olib, pulga olish kerak. Lekin o'sha qildik. Ikki tomonda necha marta uylaringizga qaytdinglar o'sha? Umuman uyga kelganimiz yo'q. Faqat shu ish. Birdan yaxshiroq pulni olib borib, oylam bag'rida mazza qilib yashaylik. Shunday, ya. Maqsad shu bo'ldi. Shu Hurmatli Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, sizdan iltimos qilib qolamiz, mana shu 13 ta bola shu bir ishimizga yechim qilib berishingizni iltimos qilib so'rab qolamiz. Bizlar hech qanday bir hech kimdan bir umid, shunchalik umid qilgandik shu prokuraturalardan, bizaga hech qaysi bir yordam bermadi. Bizlar yoshlar qayga boraylik? Chetga chiqaylikmi, Rossiyaga chiqaylikmi, Amerikagami, Koreyagami, qayerga chiqaylik? Pul topish uchun mana O'zbekistonda yuribmiz. Endi bunday qilib siz ishongan deputatlaringiz bizlarga pul bermay, xalqni aldab, bizlar shunday shuncha qora ko'z uyaklarni tashlab shu yoqqa borib ishladi, lekin pulini bermadi. Iltimos qilaman, sizdan mana shu 13 ta balani pulini sizdan boshqa hech kim olib bera olmayapti. Iloji boricha bizlar harakat qildik, endi sizdan umidimiz. Iltimos sizdan bizni pulimizni olib bering. Bizlarga ziyod pul kerak emas, ishlagan mehnat haqimizni olib bersangiz bo'ldi. Shu bir amaliy yordam qilsangiz, iltimos. Men kechorardim. Bu 13 ta qora ko'zni masalan ishlab, peshona teri haqi oilasiga olib borish kerak buni. Bularning oilasi qayerdan nima qilsin? Men biz ishlaganmiz, bizni aldab
Şu bizni pulumuz birme yürüttü. Çünkü iltimos qilamiz sizdan bir yechim qilib bering. E'tiboringiz uchun rahmat.